Zino ustida vafot etgan odam. Bir yigit aytadi. Men do'stlarim bilan birga har hafta dam olar edik. Bu dam olish sharobdan boshlanib, zino bilan tugar edi. Men do'stlarim bilan har doim shunday edim. Kunlarning birida amakimning o'g'li bizga qo'shildi. Men uni biz bilan birga dam olgani borishga majburladim. U oxiri kundi va biz shahardan aroq va oshga ulbul narsa xarid qildik. 3 kishi edik va yana oldimizga 3 qizni ham oldik. Shahardan tashqarida mening hovlim bor edi. O'sha yerga borib dam olar edik. Biz oshni yegach aroq ichishni boshladik. Amakimning o'g'li ichishni xohlamadi. Men uni majburladim. U juda ham uyalchang edi. Qizlardan uzoq o'tirgan edi. Men esa "Ey, qanday bo'lib birga o'tiryapmiz? Kel endi biz uchun ich" deb majburladim. U oxiri ichdi. Birozdan so'ng yana ichirdik. So'ng qizlar bilan xonalarga tarqaldik. Yarim kechasi qiychuvni eshitib uyg'onib ketdim. Yonimda yotgan qiz tezda qo'shni xonaga kirishimni aytdi. Kirib ko'rsam, amakimning o'g'lini og'zidan ko'pik chiqar edi. Men esa qo'rqqanimdan qotib qoldim. Tez yordam chaqirdi. Tez yordam kelib vafot etganini aytdi. Biz u qizdan nima bo'lganini so'raganimizda u shunday dedi. Biz birga bo'ldik. So'ng u menga havo yetishmayapti deb aytdi va shu holatga keldi. Oradan ancha vaqt o'tgach amakimning o'g'li yurak kasal ekanligini bildim. Ko'p ichkilikka yuragi bardosh bera olmay vafot etibdi deydi. Aynan shu sabab dinimiz aroq ichilgan joydan uzoqlashishni aytgan va zinoga yaqinlashmaslikni aytgan. Tasavvur qiling, sizni bir do'stingiz zinokor bo'lsa, siz u bilan birga bo'lgan muddatingiz u sizni ham shu yo'lga chorlaydi. Yarım yılda kalp gitmeyi, musafir yurtta beylerim. Sınavdan iltimas kılıp sorayım ben. Yardım izni ayamayınlar. Yerdeden boştaki tavırları kısıp, kısılıp kalken sebeple başıki küçülü küçülü çeneler olarak gelmiş. Sınavdan iltimas kılıp yardım verin ben. Men katta yigit bo'lib xudo xohlasa elimizga, yurtimizga munosib o'g'lon bo'lib voyaga yetib, u ham yordam beradi. Inshaalloh.